Yo. U meni erkatoyim, baqirsam yig'lab qolardi. Men uni ovutardim quchib shirin so'z bilan. Tunda oyni tomosha qilib bag'rimda uxlab qolardi. Uni ko'zlari chiroyli sehrlardi rostdanam. Men uni qizg'onardim hatto qarindoshlaridan. Unga esa rashk qilishim yoqardi berib rohat. O'rtamizdagi janjalni ko'pincha men boshlar edim. Bilsam uni sof sevgisi ko'z yoshlarida oqardi. Iltimos qilardi ba'zan bugun urushmaylik deya. Men esa chidamasang bor ket yo'qol deganman. Aybdor men bo'lsam-da uzr so'ragandayam. Qancha xiyonat qilib uni kulib aldaganman. Qaddimdan oshdim men kun sayin undan bezib. Go'yo uni ko'z oldida maxluqqa aylanardim. Oxir erkalik ham qilmay qo'ydi o'zgarganim sezib. Bu tarafga men tarafdan shirin so'z kam aytilardi. Eslama meni og'risa qalbing agar, eslama meni berma hattoki xabar. Eslama meni eslasang bersam azob, eslama meni menga ham emas oson. Eslama meni og'risa qalbing agar, eslama meni berma hattoki xabar. Eslama meni eslasang bersam azob, eslama meni menga ham emas oson. Telefon qilsa hattoki ko'tarmasdim ba'zida. U sabr qilib kutardi baqirsam jim bo'lishim. So'kib tashlasamda mendan hech xafa bo'lmas edi. U chunki bilardi meni yaqin.